Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi teala nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh. Ve na'ûzu billahi teala min şurûri enfusina ve seyyiâti a'mâlinâ. İnnehu men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hâdiye leh. Ve neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh. Ve neşhedü enne seyyidenâ ve imâmenâ ve üstâdenâ ve kudvetenâ Muhammeden abdullah ve resûlüh. Sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sahabatihi ve men ihteda bihadihi ila yevmiddin ve sellimillahumme teslimen kethira emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah subhanehu ve teala'nın fazlı bilen bana Şaban ayı tügep Ramazan ayı kirip kilyapti. Allah teala bu aydan kagenige bizge bereke versin. Ramazan ayıdan mübarek bulup bu aydan günahlar keçirilib, Allah'ın fazli bilen, Allah'a tavba kılgen bendelerden bulup çıkıştık ki Allah Teala özü tavfik versin. Ramazan ayı bu başka aylardan göre çok farklı edigen ay. Bu aydan kimdir faydalanadı, kimdir bu aydan kuruk çıkıp gitedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etkenler ki, eğer de Ramazan ayı kilip bu aydan günahları keçirilmezden çıksa, bu adamın burnu yirge çıkarsın dediler. Yani Cibril aleyhisselam bu duanı kıldılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem amin dediler. Ramazan kelip, eğer Ramazan'dan günahı keçirilmezden çıkardıken olsa bunu burnu yirge çıkarsın dediler. Demek ki Ramazan ayıdan iki de adam çıkardı, bunun üçüncüsü yok. Ya günahları keçirilmeyen halette çıkarsız. Allah Teala hemimizde beni şu taifeden kılsın. Ya ki bu mesela, yoki bo'lmasa burni yerga ish qilgan holatda bu oydan chiqilinadi. Ramazon oyi bu mavsum Alloh subhanahu va taoloning shahodati bilan maqtalingan oy bu. Alloh taolo bu oyda Qur'onni shu oyda nozil qildi. Shahru Ramazon allazi unzila fihi al-Qur'on hudan lin-nasi va bayyinatin minal huda wal furqon. Ramazon oyi bu shunday oyki bunda Alloh taolo Qur'on nozil qildi. Ya'ni Qur'on İng Allah'ın kitaplarını, İng uluğu bölgen Kur'an, mene şu ayda nazil bölgen. Bu ayda Kur'an nazil bölgenlik münasebeti bilen, bu ayda okulunadigen Kur'an, başka ayda okulunadigen Kur'anlardan göre tesiri başkaça bölgen. İnşallah bunun bir misallarını biz dersimiz devamında itibaramız. Mesela Allah Subhanahu ve Teala Kur'an'ın misalini, bu Allah tarafından keledigen vahiyini, yani Kur'an'ın misalini, xuddi suvga o'xshatgan. Anzala minas samai ma'a fasalat awdiyatun biqadariha fahtamala saylu zabada rabiya wa mimma yuqiduna alayhi fin-nari bidigha'a hilyatin aw mata'in zabadun mithlu. Kazalika yadribu Allahu al-haqqa wal-batil. Ya'ni Alloh taolo aytayaptiki, Alloh osmondan suvni tushirdi. Va bu suv vodiylarda oqdi. Vodiylar katta kichikligiga qarab oqdi. Katta vodiylarda katta suv oqdi. Kichik vodiylarda kichik suv oqdi. Ya'ni fahtamala saylu zabada robiya. Keyin bu sel oqib keladigan sel o'zi bilan birga ustida ko'pikni olib keldi. Ya'ni bu nimaning misoli bu? Alloh tarafidan tushadigan Qur'on qalblarga tushdi. Qalblarni Alloh taolo vahiy vodiyga o'xshatyapti. Vodiyni katta kichigi bo'lgani kabi qalblarni keyingi bor tori bor. Keng vodiylar ko'p-ko'p suvlarni oqizdi. Tor vodiylar ozgina suv oqizdi. Qalblar ham qaysi bir qalb borki, u keng, unga ko'p Qur'on sig'di. Va bir tor qalblar borki, unga ba'zi qalblarda umuman Qur'on yo'q, val iyaz billah. Ya'ni vodiyga tushgan suv go'yoki qalbga tushgan Qur'ondek. Kur'an kalpte okuyaptı, goya ki su vadiydi okkandı. Vadiyge su kiygen peyette su uzun üstüge, haliki vadiydeki has haşeklerini, kupiklerini suun üstüge alıp çıkardı. Bu batıldı misali. Adam kalbige Kur'an kilip çüşkenden kiyin, Kur'an urneşkenden kiyin, Kur'an kalpten kançalik okup uçsa, şunçalik uzun bilen birge vadiydeki nerselerini alıp giderdi. Bana bu hak bilen batıldı misali. Kazalika yadribullohu al-haqqo val-batil. Ya'ni qaysiki qalb agar o'zi bilan shu suvdan singdirsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, meni misolim va men u bilan yuborilgan hidoyatni misoli,
xuddi bir yomg'irni misoliga o'xshaydi deganlar. Yomg'ir bir yerlarga yog'di, u yerlardan shunaqa yer borki, yomg'irni o'ziga singdirib olib, keyin o'tlarni, har xil mevalarni chiqardi. Va bir yerlar borki, qattiq yer o'zidan nimalarni o'tlarni chiqarmaydi, lekin suvni o'zida saqlab qoldi, odamlar borib turib, hayvonlarini sug'ordi, undan suvlar olib odamlar foydalandi. Va yana bir uchinchi yer borki, bu yer o'zida suvni ham singdirib olmadi va o'zida suvni olib qolmadi ham boshqalar foydalanishligi uchun shundoq oqib o'tib ketdi. Bu men va men u bilan yuborilgan odamning misoli va menga javob bergan va bunga bosh ko'tarib qaramagan odamning misoli dedilar. Ya'ni ba'zi bir odamlarga borki, Qur'on Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ilmlari vahiy yetib kelgan paytda o'shanga xuddiki hali unumdor yerga kelgani kabi kelib singib o'zidan mevalar chiqardi, o'tlar chiqarganday amal sobit bo'ladi ba'zi odamlarda. Ya'ni ham o'zi foydalanadi, ham boshqalarga foydalantiradi. Va ikkinchisi haligi qattiq yerga o'xshatganlari o'zi u Rasulullohdan aytgan narsani, eshitgan narsasini tushunmasa ham boshqa odamlarga olib borib yetkizgan ba'zi bir mudarrislar bor, ba'zi bir hadis yodlagan muhaddislar bor, Qur'on naql qilgan roviylar bor. Balki o'sha Qur'onning ichidagi ko'p narsalarni o'zi tushunmasligi mumkin, lekin o'zi tushunmasa ham o'sha narsani boshqa odamlarga bu yetkizgan. O'zi foydalana olmagan, lekin bundan boshqa odam yetkizgan. Rasululloh aytganlari kabi mendan nimani eshitsanglar, uni boshqalarga yetkizinglar. Qancha-qancha eshituvchilar borki, qancha-qancha yetkizilgan odamlar borki, mendan eshitgan odamlardan ko'ra yaxshiroq tushunadi. Rubba muballagin aw amin sami'in. Ya'ni qancha-qancha yetkazilgan odamlar borki, ular mendan eshitgan odamdan ko'ra yaxshiroq foydalanadi deganlar. Ya'ni qalblar xuddi shuni misoliga o'xshaydi. Birinchi misolimizga qaytsak, Alloh taolo Qur'onni xuddiki osmondan tushgan suvga o'xshatyapti. Vodiyga tushib suv oqqan paytda o'zi bilan birga haligi vodiydagi har xil narsalarni oqizib o'tib ketganday, qalbga tushgan Qur'on qaysi bir qalbni ichidagi narsalarni tozalab, haligi qalbda tushunmovchilik bo'lib turgan narsalarni o'tkazib ketadi. Mana bu Qur'onning foydasi bo'ladi. Bu oy Ramazon oyi mana shu oy. Alloh taolo bu Qur'onni xuddiki vodiydan oqadigan suvlarga o'xshatgan. Yoki bo'lmasa boshqa bir misolini aytayaptiki Alloh taolo va mimma yuqiduna alayhi fin-nar ibtigha hilyatin aw mata'in zabadun misluhu. Odamlar olov yoqatgan haligi ziynatlarni yasashlik uchun, har xil taqinchoqlar yasashlik uchun tillo va kumush metallarni tagiga olov yoqadi odamlar. O'sha olov yoqqan paytda tillo qaynagan paytida tilloning ichidagi har xil keraksiz narsalari, boshqa qo'shilgan moddalar uni ustiga ko'pik bo'lib chiqadi. Tagidan olov yoqilgan paytda ko'pik bo'lib chiqadi. O'sha qoladigan tillo u haq bo'ladi, ustiga chiqqan ko'pik u botil bo'ladi. Tagidan yoqilnadigan olov xuddiki Alloh subhanahu va taolo odamlarga manfaatlik qilib beradigan har xil balolar, har xil musibatlarga o'xshaydi. Haq bilan botil ajraladi musibat kelgan paytda, xuddiki qaynab tillosi tilloga va uni haligi ichidagi qorishmalari boshqa narsalarga ajralgani kabi, kazalika yadribullohul haqqo val batil. Alloh taolo haq bilan botilni xuddi shunday zarbul masal qilib beradi sizlarga. Qaysiki qalblar borki bu Qur'ondan foydalandi. Qaysiki qalblar borki bu Qur'on o'qiyapsizmi, boshqa narsa eshitilyaptimi, unga farqi bo'lmaydi. Faqat qorini ovozi shirinroq bo'lsa, ovozi yumshoq bo'lsa, o'shandan ta'sirlanishligi mumkin. Lekin uni ichidagi narsalardan foydalanishlik bu katta ilm bu. O'z-o'zidan bizga ma'lum bo'ladiki, biz nihoyat darajada katta bir ilmdan mahrum bo'lib qolmaylik. Mana shu Qur'on ilmidan foydalanaylik. Ibn Qayyim rahimahulloh aytadilarki, Qur'on o'qishlikda har bir odam Qur'on o'qishlikdan oldin o'ziga bir niyatni hozirlash kerak. Birinchi o'rinda Qur'on o'qishlikda menga ajr bo'lsin deb o'qish kerak. Shu o'qishlikdan ajr bo'lsin, chunki Qur'on o'qishlik bu ibodat bu. Ajr bo'lsin deb. Ikkinchi, shu Qur'on o'qilinganda shifo bo'lsin. Ya'ni bu ham badanlarga shifo, ham badanlarga shifo, ham qalbga shifo. Bu Qur'onning asosiy maqsadi qalblarning shifosi bo'ldi.
Mu'minler için şifa buldu. Ama mu'minmez adamlarga bu yeniyem zalalatiga zalalat koştu. Qanday şifa? İnsanlık kalbideki her hıl keselliklerini Kur'an huddiki haligi vadiyge akkan su, vadideki has haşeklerini akızıp gitgeni kabi Kur'an huddi şundey kalpteki her hıl noturu çünçeler, şaki şubheler, mani şu derselerini Kur'an akızıp gitgeni. Mani bu üçün Kur'an'ı elbette teammül kılıp, tedabbur kılıp, tefekkür kılıp okuş gereği buladı. Birinciden Kur'an'ı okuyken peyette acir bu sindi bu kılınadı. İkincisi şifa için okulunadı. Üçüncüsü ilim buluşluk için okulunadı. Yani Kur'an okuyumuz ilim hasıl buluşluk için. Bilmegen derslerimizde organişlikimiz için. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler ki min uzumdan kiyin sizlerge Allah'ın kitabını ve uzumdan sünnetimini teşlep kitip ben. Eğer şu ikilesini mahkem işleseyler hiççem edeşmesiler diken. Len tadillu. Yani len tadillu. Hiç kaçan edeşmesiler diken. Demek Kur'an okuyken de ilim hasıl buluştuğu için. Keyin amel niyeti bilen okulunadı. Eğer bu Kur'an okuyenimizde bunda ne de yaptı olsa Allah Ta'ala? Bana şunca ya eyyuhallezine amenu diken peyette biz itibar verişimiz gerek. Ey iman kettirgen bendeler diken de hani Rabbimiz bize ne de yaptı? O şey ya eyyuhallezine amenu deyildi mi? Siz itibar verin ki Allah Ta'ala sizin ne kadar büyüredi ne kadar kaytaradı. Eğer bundan gaflette kol ediken bu sek Kur'an okuturup Ramazon oyi meni qancha xatimlar bo'ladi, Qur'onlar o'qilinadi. Mana shu paytda Qur'on albatta o'zining samarasini berishligi kerak. Va 5-inchisi, Qur'on o'qigan kishi Alloh bilan gaplashishlikni, munojatni niyat qilish kerak. Endi munojat degani Alloh bilan gaplashishlik. Go'yoki siz Alloh taoloning kalomini o'qigan paytingizda Alloh bilan gaplashyapsiz. Bu Allohning kalomi bu. Oddiy kalom emas bu. Mana shu 5 ta narsani odam qalbidan shu narsani hozirlab turib, niyat qilib turib o'qishligi kerak. Demak, bu birinchisi nima dedik? Birinchi Qur'on o'qiganda ajr bo'lsin deb o'qilinadi. Ikkinchi shifo bo'lishligi uchun, uchinchisi ilm bo'lishligi uchun, to'rtinchisi amal va beshinchisi Alloh bilan munojat qilishlik, gaplashishlik niyatida o'qilinadi. Demak, bu narsalarda agar Qur'on o'qishlikda agar xayolimizga keltirib shu narsani o'qiydigan bo'lsak, Qur'on o'zining samarasini beradi. Ramazon oyini fazli to'g'risida, Ramazon oyi bu muborak oy. Buni fazli to'g'risida ko'p eshitganmiz. Asosan Ramazon oyi haqida gapirilgan paytda Ramazonning fazli va Ramazon nima uchun tutiladi va Ramazon qanday qilib turib roza tutiladi. Mana shu 3 ta nuqta haqida gapirishligimiz mumkin. Ko'proq fiqh kitoblarida, darslarda biz Ramazon qanday tutilishligi haqida ko'p savollar bo'ladi. Nimalar ro'zani ochadi, nimalar ro'zani buzadi, iftor qilishlik odoblari, sahar qilishlik odoblari, ro'zani odoblari va hokazo va hokazo bu ro'za qanday tutiladi degan savolga javob bo'ladi. Buni fiqh kitoblaridan topamiz. Ammo ro'za nima uchun tutiladi? Ro'zadan maqsad nima? Mana bu haqida aqida kitoblarida, raqoiq kitoblarida ko'proq bu narsani uchratamiz. Bizni asosan bizga yetishmaydigan narsa shu bo'ladi. Ro'za nima uchun? Alloh taolo komil bir oyni ro'zasini farz qildi bizga. Ayyamun ma'dudat, ya'ni bu sanoqlik kunlar. Bir kun emas, bir hafta emas, bir oy Alloh taolo mana shu oyni bizga farz qildi. Nima uchun? La'allakum tattaqun dedi Alloh taolo. Ya'ni taqvodor bo'lishliklaring uchun. Bu ro'zasini tutamiz taqvo hosil bo'lishlik uchun. Demak, agar taqvo hosil bo'lmasa shu oyda, taqvo hosil bo'lmaydigan bo'lsa, bu oydan qilingan maqsad o'zining samarasini bermagan bo'ladi. Keyin roza oyi bu mag'firat oyi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Imom Tirmiziy rivoyat qilgan hadisda va Ibn Hibbon rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, Abu Hurayraning hadisi bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan va Tirmiziy ham rivoyat qilgan, agarda Ramazon oyi keladigan bo'lsa, shaytonlar va jinlarning kattalari bog'lanadi. Va jannat eshiklari hammasi ochiladi, birorta eshik yopib qolmaydi. Do'zax eshiklari hammasi yopiladi, birorta eshik ochiq qolmaydi. Va Alloh taolo tarafidan bir nido qiluvchi nido qiladi va bir nido qiluvchi nido qiladiki, ey yaxshilik qiladigan odam qilib qo'y yaxshiligingni. Va ey yomonlik qiladigan odam yomonligingdan tiyilgin, to'xtagin deb turib nido qiladi. Har kechasida Ramazonda, har kechada Alloh taolo qancha odamlarni do'zaxdan ozod qilar ekan.
Allah Teala hemimizi mene şu ayda dozaktan azat bugünlerden kısın. Bu ay bir fırsat biz için. Ötken Ramazan'da biz içimizde yürgen braderlerimiz kançası hazır bizde aldığımızda yok. Şu ayda Ramazan'da birge tutken braderler hazır kançasını biz küzeltip koyduk bu roza geçe. İhtimal biz için bu roza ahır bir rozadır. Bilmeyemiz biz kaçan ecelimiz kiledi. Lekin bu Allah'ın fazlı bilen hazır bizge nasip kılıp kiri yaptı. Allah Teala şu günlerge yetkisin. Hali aldığımızda fırsat var. Şimdi bu tüteylik ki rozanı Ramazan tükegen peyitte siz ben şimdi kımadık, ben şu fırsatlar utip kaldı demeylik. Şu ayını Allah hakla kendine tutuşluğumuz gerek. Bu için biz asrak bu seyem onu ilmini organçlığımız gerek bulan. Kendine kısam Allah hakla kendine roza tutken bulamam. Ne makalışım gerek? Ben Allah hakla kendine, Allah razı buladığa rozanı tutuşluğum için, günahlarım keçirilişlik için ne makalışlığım gerek? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etkiler, 5'te namaz ve cuma cuma geçe, Ramazan Ramazan geçe bulgen ortalıktaki günahlarına kefaret digerler. Lekin bunu şartı kebira günahlardan saklanan buluş gerek digen. Demek günahlar mağfiret kılınışlığı için günah kebireden değiliş gerek. Günahı kebirede devam edip durup, günahı kebirede eğer devam edip duradigen bulsak, bunda şu hadis bilen eşliği mümkün ki, günahlar mağfiret kılınmaya kalışlığı mümkün egen. Demek birinci urunda bu ayga tavba bilen kirip gelişimiz gerek bulalı. وَتُوبُوا اِلَى اللّٰهِ جَمِيعًا اَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ Ey müminler, hamelerin Allah'a tavba kıyılar. Cemiyen. Yani hame günahlardan tavba kıyılar. Allah'a sıdkı dilden, hakiki tavbeten nasuha bilen tavba kılıp, bana şu ayga kirip gelelik. Eğer Ramazan utupa genden ki şunu işitsek şu göplerde, hayalimizga kelishi mumkin. Siz sal oldiroq eshitmab biz ekan buni. Ozroq oldiroq eshitganimizda boshqacharoq bir harakat qilardik deyishligimiz mumkin. Lekin Allohning fazli bilan buni mana shu Ramazondan oldiroq eshitishlik bizga nasib qilyapti bu narsalar. Ramazonga tavba bilan kirib kelishlik kerak. Agar tavba qilib Ramazonga kirib kelinsa, Alloh taolo gunohlarni kechiradigan bo'lsa, biz uchun bu dunyo hamma narsadan ko'ra yaxshi bo'ladi. Dunyo hayoti bu mataul g'urur dedi Alloh taolo. Bu aldanadigan bir mato bu. Foydalanansiz qolib ketadi. Siz topgan moli dunyolar, qurgan uylaringiz bir boshqa bir kishining nomiga xatlanib ketadi. Agar dunyodan o'tib ketgan odam faraz qilingki, agar tirilib kelib qolsa, o'zini moli dunyosini ko'rsa qanaqa holatga tushadi? Xuddiki asarda kelgani kabi Ali roziyallohu anhu qabristonga ziyoratga borib, mu'minlarga salom berib turib aytar ekanki, "Ey qabr ahlilari, bizdagi yangiliklarni men sizlarga aytayin, sizlarning mollaring hammasi taqsimlandi, meroslar. Va uy joylaring hammasi boshqa odamlar kelib yashayapti u yerda. Ahl ayollaring boshqalarga turmushga chiqib ketdi. Sizlarda nima xabarlar der ekan? Bizdagi xabarlar shu, sizlarda nima xabar der ekan? Ya'ni qani endi tili bo'lsa shu mayyitlar javob bersa. Agar shu o'lgan odamni agar tiriltirsa nima qilishi mumkin deb o'ylaysiz? Agar orqaga qaytarilsa nima qilishligi mumkin o'sha odam? Eng birinchi gapi Alloh alam shu 2 rakat namoz o'qiyin desa kerak. Tavba qilayin desa kerak, o'sha gunohlardan tavba qilayin desa kerak. Alloh taolo Qur'onda aytadiki, "Illa man taba va amana va amila amalan soliha fa ulaika yubaddilu Allohu sayyi'atihim hasanat." Kimki tavba qilsa, Allohga iymon keltirsa va solih amallarni qilsa, ana o'sha odamlarni yomon amallarini Alloh taolo hasanotlarga almashtirib qo'yadi degan. Ya'ni haqiqatan ham almashtirishligi mumkin. Hadisda kelgani kabi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, bir bandani qiyomat kunida hisob kitob qilishlik uchun olib kelinadi. Alloh taolo farishtalarga aytar ekanki, bu bandamni gunohi kabiralarini ajratib qo'yib turib, sag'iralari bilan hisob kitob qilinglar der ekan. Gunohi sag'iralar bilan hisob kitob qilingan paytda haligi banda bo'ldi, endi men do'zaxga ketdim degan ishonchga kelar ekan. Qaysi gunohda aytsa qilganman, qilganman, hisob kitob hammasini bo'yniga qo'yilgandan keyin, keyin tarozisini bu pallasiga katta bir solih amallarni olib kelib qo'yilar ekan. Shunda haligi banda shoshib qolgandan, "Ey Robbim, meni bir katta gunohlarim bor deb yerda ko'rmayapman men tarozida. Gunohi kabiralarni olib kelgan yo hali. Meni gunohlarim bor edi" deganda Alloh taolo aytar ekanki, "Uni seni qilgan gunoh kabiralaring hasanotga o'zgartirildi" der ekan.
Ulaike yubaddilullahu sayyiatihim hasanat. Ularni sayyiatlari, yomonliklari hasanatga o'zgartiriladi degan. Lekin buni sharti undan oldin aytayapti Alloh taolo illa man taba va amana. Illa kim tavba qilsa va iymon keltirsa deyapti. Demak, o'z-o'zidan keladiki, tavba qilishligimiz, iymon keltirishligimiz va solih amallarni qilib bu oyga kirib kelishligimiz kerak. Solih amallarni qilinglar. Kim qo'lidan nima kelsa qilsin. Shirin gap gapirish qo'lingizdan keladimi hech bo'lmasa? Bir qultum suv bilan bo'lsa ham bir ro'zadorni iftor qildirishlik yoki bitta xurmo bilan bo'lsa agar ro'zadorni iftor qildirishlik hech qachon ma'rufni biz yengil sanamasligimiz kerak. La tahqironna minal ma'rufi shay'a. Yaxshilikni haqir sanamang. Ehtimol o'sha bergan bir dona xurmoingiz siz uchun ertaga tarozida asqotib qoladi. Kerak bo'lsa bir vaqt kelgan paytda bir qadam rol o'ynab qoladi. Qotilul mi'ana hadislarini eshitgan samalaringiz. Qotilul mi'a 100 ta odam o'ldirgan. 99 kishini o'ldirib turib, keyin tavba qilaman deganda bir rohibni oldiga kelgan, men 99 ta odam o'ldirdim, Alloh meni kechiradimi deganda, yo'q, Alloh seni kechirmaydi degan. Shunda bo'lmasa 100 ta bo'lsin deb rohibni ham o'ldirib qo'yavergan. Keyin boshqa bir rohibni oldiga borib, pushaymon bo'lib undan so'raganda, men 100 ta odam o'ldirdim, Alloh meni kechiradimi desa, nimaga Alloh kechirmaydi? Allohning rahmati keng. Allohga tavba qil. Va sen yashab turgan joying yomon odamlarning joyi. Ya'ni 100 ta odam o'ldirsa ham hech kim uni qo'lini qaytarmagan. 100 ta odam o'ldirib ham odamlar ichida bemalol yashab yuribdi bu odam. Demak, bu qishloqda yashashlikning foydasi yo'q. Sen bu qishloqni tark qilganda boshqa bir joyga ko'chib o'tgin. Mana bu hijratning foydasi bu. Boshqa bir yaxshi odamlarning ichiga ko'chib o'tgin. O'sha joyda yaxshi yashaysan degan bu kishi yo'lga chiqqan paytda jonini olindi. Bu kishining joniga rahmat farishtalari bilan azob farishtalari talashib qoldi ruhini. Azob farishtalari aytadiki, bu 100 ta odam o'ldirgan, biz olishimiz kerak desa, rahmat farishtalari yo'q, bu tavba qilgan edi, biz olishimiz kerak deb. Alloh taolo o'shanda ular o'rtasida hakam, masofani hakam qilinglar, ikkita qishloqni masofasini o'lchanglar. Agar qaysi qishloqqa yaqinroq bo'lsa, o'shanga hukm bo'lsin der ekan. Keyin Alloh taolo haligi yomon qishloqqa aytar ekanki, uzoq bo'lgin der ekan, yaxshi qishloqqa yaqin bo'lgin der ekan. O'lchaganlarida bir zero yaxshi qishloqqa yaqin chiqar ekan. Va shu bilan hukm chiqarilib, u rahmat tomonga qarab ketar ekan. Joyi kelganda bir qadam ham joyiga kelib qoladi. Yasin surasidagi oyatni o'qigansizlar hammalaringiz. Ya'ni biz ularni asarlarini ulamolar tafsirida shuni ay asarahum ila al-masajid masjidga yurib borgan qadamlarini yozamiz degan. Bani Salama Buxoriy rivoyat qilgan hadisda Bani Salama qabilasi Rasulullohning masjidlarini yaqiniga ko'chib kelamiz deb niyat qilib qolishgan ekan. Rasululloh bordilardan keyin Bani Salama sizlar masjid yoniga ko'chib kelishlikka yaqiniga ko'chib kelishlikni niyat qilgan ekansizlar, men shuni eshitdim deganlarda, ha Rasululloh, namozga qatnashlikcha qiyin bo'lyapti. Madinani tashqarisidan har 5 vaqt namozga borish qiyin bo'lyapti deganda Rasululloh aytdilarki, diyarakum ya Bani Salama, diyarakum tuktab atharukum. Diyarakum ay ilzamu diyarakum. Joylaringda turinglar, asarlaring yoziladi degan. Har bitta qadamlaring yoziladi degan. Har bitta qadam, masjidga bosgan qadam yozilinadi, joylaringda turinglar degan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu hadislarni sharhida Fathul Boriyda Ibn Hajar aytadilarki, chunki Madinani atrofi ochilib qolmasligi uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuni dedilar. Agar hamma Madinani ichiga kirib olsa, tashqaridan kelayotgan bir dushman yo bir narsa birov kelsa, Madina g'aflatda qolishligi mumkin. O'sha uchun ham tashqarida ularni turishligini xohladilar degan. Ham yana bu ajr bo'ladi, diyarakum tuktab atharukum degan. Hatto qadam, bitta qadam ham o'sha ajr bo'lib yozilyapti. Biz buni hech xayolimizga keltirmagan narsalar bular. Fuzayl ibn Iyozni tavba qilishlik qissasini hammamiz eshitganmiz. Agar bu qissada ba'zilar u qissani sahih emasligida gapirsa ham, lekin bu sirat kitoblarida, tarix kitoblarida sabit bo'lib qolgan. Bu kishi qaroqchi bo'lgan ekan. Qaroqchiligi ham hech kim qilmagan qaroqchilikni qilgan. Ya'ni hojilarni pulini tortib olar ekan. Hojilar pul bilan chiqadi hajga. Yo'lda turib, hojilarni pulini tortib olar ekan. Bir kuni bir joyda bir xaroba joyga kirib, devor orqasida o'zlari juda gavdalik baqvat kishi bo'lgan ekan.
Xaraba joyda dam olib o'tirgan paytda devorning orqa tarafidan ikkita hajga ketadigan odam kelib turib, gaplashib turganda shu sal ehtiyot bo'lib gapiraylik, Fuzayl kelib qolmasin. Fuzayl kelib qolsa bizni molimizni olib qo'yadi deb gapirayotganligini o'zi eshitib, o'zi ta'sirlanib turib, "Ey Fuzayl, odamlar Allohdan qo'rqmasdan sendan qo'rqadigan bo'lib qopti. Shu darajagacha bordingmi?" deb tavba qilgan ekan. Bu ham bir rivoyat. Ba'zi rivoyatlarda aytiladiki, u kishi shu qaroqchiligi bilan birga bir kishini joriyasi bilan zino qilishlik odati ham bor ekan degan. Bir kuni kechqurun shu zino qilishlik uchun devordan sakrab o'tish paytida bir qorini o'qaytganligini eshitgan. Alam ya'ni lillazina amanu an taqsha'a qulubuhum li zikrillah va ma nazala minal haqq. Iymon keltirgan odamlar uchun Allohni zikriga qalblari yumshab, Allohni zikriga qaytishlikka vaqti kelmadimikan degan oyatni eshitganda o'sha joyda qalbiga tushdi bu oyat. Shunday devordan orqaga qaytib tushib, vaqt keldi degan, men tavba qildim degan. Keyin uydagilar bilan xayrlashib, u kishi Makkaga qarab ketgan o'qish uchun. Fuzayl ibn Iyoz bo'lib yetishgan. A'immalardan, islom imomlaridan u kishi tavba qilgan va mana shu darajagacha yetishgan. Men aytmoqchi bo'lganim, mana shu Qur'onni o'qiydigan qorini tilovatini eshitib bu kishi tavba qildi. Shu Qur'onni o'qiyotgan odamni barakasi bilan bu odam islomga keldi. Endi bundan keyin aytishimiz mumkin, Fuzayl ibn Iyozni islomda qilgan harakatini hammasini savobi kamaymasdan mana shu qoriga ham boraveradi. U qori uni bilmagan bo'lishi ham mumkin. Kechqurunda tilovat qilyapti. Bir og'izdan chiqqan kalimasi bir katta bir kishini islomiga tavba qilishlikka sabab bo'lib qolyapti. Mana shu uchun ma'rufni hech qachon haqir sanamasligimiz kerak. Tavba qildik, amal solihni ko'proq qilishligimiz kerak. Bu oy mana shunaqangi qiladigan oy. Qur'on o'qiymiz, o'zimiz qornimiz to'q bo'lib iftor qilib turib, boshqa odamlarni holatidan bexabar qolmaylik. Agar o'zi to'q bo'lib turib uyida, qo'shnisi och bo'lib turib, o'zi to'q bo'lib turib uxlasa o'sha odam va o'sha bilsaki qo'shnisi och ekanligini, bu qanaqangi iymon bo'ladi bu? Qanday iymon bo'ladi? O'zini mu'min birodari ochligidan uxlayapti, bu odam ovqatini hazm qiladigan narsa dorilar izlab yurishi mumkin. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bunaqangi odamda iymon bo'lmaydi deganlar. Demak, bu narsalarga biz e'tibor qarataylik. Yaxshilikni hech qachon ma'rufni siz haqir sanamang. Ehtimol bitta sizdan chiqqan kalima bilan bir odam islomga kirib ketishi mumkin. Mana Qanabiyni islomga kelganligini bilasizlar, Buxoriyning shayxi. O'sha nimani Shu'bat ibn al-Hajjajni bir og'iz gapi bilan bitta hadis aytib bergan, o'sha bilan islomga kirgan. Aroq ichadigan odam bo'lgan. Basrada chiqib sheriklari bilan bir joyga borib aroq ichamiz deb yo'lda kutib turgan paytda Shu'ba butun nimalari bilan o'zini shogirdlari bilan ko'p jamoatni ichida kelib qolganda u kishiga bu kishini hay'ati boshqacha ko'ringan. Keyin bu kim bo'lsa desa, bu muhaddis deyishgan. Borib Shu'bani ulovidan ushlab turib menga hadis ayt degan ekan. Shunda u kishi qarab turib حدثنا فلان قال حدثنا فلان حدثنا فلان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحي فاصنع ما شئت oldingi payg'ambarlardan qolgan ilm shuki agar sen uyalmasang bilganingni qilaver degan hadisda aytganlar. Shu hadis u kishining qalbiga yetib bordi. Agar uyalmasang bilganingni qilaver deganda shunday to'xtadidan keyin uyiga kelib turib, uydagi aroqlar, xamirlarni hammasini olib chiqib to'kib yuborib, onasi bilan xayrlashgan ekan, "Onam, men bilan qiyomatda ko'rishasiz" degan ekan. Odamlardan so'raganki, kim eng olim odam kim deb so'ralinganda, eng olim Imom Malik deyilgan ekan o'sha payt. Malik Madinada bo'lgan, Basradan Madinaga qarab ilm o'rganishga kelgan. Kelib Imom Malikni oldidan qimirlamasdan Imom Malik o'lguncha dars qilgan ekan. Imom Malik dunyodan o'tganlardan keyin Basraga qaytib borganda Shu'ba dunyodan o'tgan bo'lgan. Shuning uchun u kishi nimadan shayxidan bitta hadis rivoyat qilgan. Mana shu hadis. U kishining hayotini o'zgartirib yuborgan. Mana shu uchun biz ma'rufni hech qachon bir haqir sanamaylik. Bir og'iz gapimiz bilan bir odam islomga kirib ketishi mumkin. Bir siz kerak bo'lsa otib yuboradigan, tashlab yuboradigan taomingizga kimlardir muhtojdir. Yaqinda men YouTube'da bir nimani ko'rdim, bir lavhani Saudiyada bo'lsa kerak, shu tashqariga olib chiqib qo'yibdi, oshlarni ustida go'shti bilan bir 100cha bor osh. Qayerdadir odamlar, musulmonlar ochidan o'lyapti.
Onu yanında bir kursat koyup da bir kazanda avukatlı tegi koygen bağırıp yaşlar şu talas kılıp durup alayı kırıp yiyip tegini. Kanaka iman bu uşa meselelerde ne hat kurmayemiz biz. Eğer kuretken bulsak kuzlar kanı. Summun bukmun amyon deyip Allah Ta'ala onların kuzları kur bu koygen kulakları kar bu koygen haklı işçilikten. Ümmet fahimleri işlemeye koygen digen adamlar bir okşap kaldık mı? Bana bu ay, bana şuna seni isletediğin ay. Bu ayın hikmetlerden biri, insan aç kagenden kiyin, su sekenden kiyin, başkalarını azrak bu seyim kadri giytediğin boladı. Adam uzuk karnı aç bugenden kiyin, başkalardan biledi kiyin. Menge okşap, ben şunlarım aç bu sekere gidip açtı kadrini biledi. İnsan daim tuklikte yaşayorsa, karnı tuyup, kup müddet şu tuklik peti de yürse, bu adamını kalbi karayıp kalıştığı mümkün eken. فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْأَمَدُ فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ Müddet uzak bugünden ki nimette adam kub vakit nimette kub yaşasa kalbi karayıp kalarak ya uzunluk hatası bilinmeye kalarak ya adam ki huddi ki uşa hayattan razı bulup adam irtilep durgenden ki keçkeçe nime kıl yapben min Rabbim için min nime kıldım Rabbim bile min kalbimdeki muamele kendi bulu yaptı deyip adam uşana sana ıslah kılıçlığı kerek bu ay mene şu ay Kalbimizi ıslah kıleylik. Allah bilen muamelemizi doğruleylik. Bu için birinci kıletken işimiz tavba bilen kirip gelişimiz gerek. Tavba kılıçlığı şartı. Tavba kılıçlığı da üçte rükünü var. Birincisi, uşa kılıp durgen günahıdan teyiliş gerek kişi. Eğer günahıdan teyilmeydiken olsa bu tavba bu muydu? Kança günah kılıp durgen adamlar var. Ribodan pul topadı. Başka bir haramdan ya kim gelir zulüm kılıp durdu. Hoşnesine zulüm kıladı. Kayınneler keliniga zulüm kıladı, hatiniga zulüm kıladı adam. Şu zulümde devam edip durgan halette tavba tavba dese, bu tavba bilen tavba değil miydi bu? Tavba buluşluk için zulümden teyiliş gerek birinci oranda. Kılıp durgan günahıdan teyilişlik gerek. İkincisi pişayman buluşluk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etkiler kabi, yani tavba kılıçlık bu pişayman buluş. Tavba kılıçlık bu pişayman buluşluk digene. Huddiki el-haccu arafatu digerleri kebi. Hac bu arafattan ibaret. Bu digeni eğer arafat dike bormasayız haciz hacmez digen. Hacda başka amellerim kub. Müzdalife'de turuş var. Minoge barışlık var. Kabe'ni tavaf kılıçlık. Safa Marva'da sahi kılıçlık. Ve hakazı hacli amelleri biz bilemiz kub. Lekin Resulullah ettiler ki hac digeni bu arafat digeni. Yani bu digeni en muhum rükünü şu digeni. Hud düşündey tavba digeni bu pişeyman buluş digeni. Eğer pişeyman bulmasa tavba bulmaydı. Bazı adamlar da kurasız tavba kıldım. Tavba kıldım bir uzun şunca oturuşta şunca nersa yiyip koygeneken ben. Bir arağda bir kurtarışta içi vargeneken ben tavba kıldım. Dip durup gapıda tavba kıldım diken bilen. Lekin bu kıgen masiyetini mahdi yaptı bu adamlar ki. Ve onu iştirgen yaşlarda hem şicatlendir yaptı. Uşa masiyetli kılıçlık ki. Yaşlıgı da kılgen buzuk işlerini... Adamlar içinde maktab gapirip durgan adamlardı kuras. Lekin her iki gapida tavba kıldım deyip koyuşu mümkün. Tavba kıldım astagfirullah, gıybet masu lekin deyip durup gıybette başlaydı. Gıybet masu lekin hakikaten hem şunda edip başlaydı gapti adam. Bu tavba kılış bu miydi bu? Tavba kılışlık diyenip şeyman buluşluk gerek. Üçüncü şartı, tavbanın üçüncü şartı şu işke ikinci kayıtmayman deyip durup kas kılışlık gerek. Kalbiden aktı bağlaş gerek ki min şu işe kayıtmayamendim. Seyyidül istiğfarını işitken mi sememiz? Allahümme ente Rabbi halaktani ve ana abduk ve ana ala ahdike ve va'dike mestetat a'udhu bike min şerri ma sanat abu'u leke bi ni'metike aleyye ve abu'u bi zembi fagfirli fe innehu la yagfiru zunuba illa ent. Ey Rabbim sen min Rabbim sen. Min seni bendeymen. Günahlarımı keçirgen, eğer sen keçirmesen kim keçiredi beni degen. Men günahlarım bilen senge baramen. Fagfirli, yani beni keçirgen. Bana şunday bir pişeyman bulup, utken derselerini adam kalbiden uşan derseke izilip, taşlep Allah'a tavba kılıçlık gerek. Bu kaçan ki eğer bu hazır etken dersemiz üçte şartı, eğer bu günah uzu bilen Allah'ın ortasında bu sebulen. Ama eğer günah bende bilen ortasında buletken bulsa, onge törtüncü şart hem koşuladı, uşa bandarını razı kılıçlık gerek, onu aldığından uçuş gerek. Eğer onu pülünü nahak yiyen bulsa,
pulini joyiga qaytarib qo'yishligi kerak bo'ladi. Agar unga zulm qilgan bo'lsa, bir narsalar zarar keltirgan bo'lsa, o'sha zararini qoplashlik kerak. Bugun hozir u odam qutulib ketishligi mumkin, tili o'tkirligi uchun, qarindoshlari ko'pligi uchun yo qozi uni tanishi bo'lganligi uchun yoki bo'lmasa ikkita odam talashib kelib qolsa, biri ikkinchisidan ko'ra so'zamalroq bo'lishligi mumkin. Bu so'zamalligi bilan, yaxshi gapirishligi bilan ya'ni o'zini gapini o'zi o'tkazib qo'yishi mumkin. Qozi gapirgan gapiga qarab hukm qiladi. Buxoriyda rivoyat qilingan hadisga o'xshab Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, sizlarning ba'zilaring menga hukm qilib talashib kelsalaring, ba'zilaringni gapga ustaliklaring uchun men o'shani gapiga qarab hukm chiqarib beraman. Lekin agar u odam nohaq bir narsani men unga bersam, men zohiriga qarab hukm chiqaraman. Agar nohaq bo'lsa, uni olmasin deganlar. Bilsinki, do'zaxdan bir olovni parchasini menga ajratib bergan bo'laman. Mana bu narsalar bizni qo'rqitishlik kerak bu hadislar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam halol yeyishlik to'g'risida gapirdilar. Halol yeyishlik, ey mu'minlar, Alloh taolo sizlarni xuddiki payg'ambarlarga buyurgan narsaga buyurdi. Payg'ambarlarga aytganki, ey payg'ambarlar, halol yeyinglar va solih amal qilinglar deyilgan. Va mu'minlarga aytganki, ey mu'minlar, halol yeyinglar deyilgan. Ya'ni mu'minlarga ham payg'ambarlarga ham bir xil hukmni gapirgan Alloh taolo. Keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir kishini misolini aytdilar. Summa zakara rajulan ash'atha akhbar yutilu safar yamuddu yadayhi ya rob ya rob. Ya'ni keyin bir kishini zikr qildilarki, bu odam safar qiladi, uzoq safarga chiqadi va u to'zigan, horigan holatda bo'ladi. Qo'llarini osmonga ko'tarib, ey rob, ey rob deb duo qiladi. Lekin uni yegan ovqati harom, ichgan suvi harom, kiygan kiyimi harom va badani haromdan oziqlangan, qanday ijobat bo'ladi buniki degan. Demak, duo qilishlik bilan duo qilaveramiz, lekin u duo qilishlikda man qiladigan narsalar bor. Allohdan istig'for so'raymiz, lekin istig'for qilinishligidan, Alloh mag'firat qilinishligidan man qilayotgan narsalar bo'ladi. Mana bu narsalar, mag'firatdan man qilayotgan narsa gunoh kabiralar bo'ladi. Biz bu oyga, muborak oyga Allohdan tavba qilib, Allohga tavba qilib turib kirib kelamiz va gunohi kabiralarni tashlashligimiz kerak bo'ladi. O'zi biz aytdik, agar tavba qilishlikning sharti gunohni tashlashlik dedik. Agarda gunohini davom ettirib turgan bo'lsa, masalan bir ribodan foyda kirib turgan odam Ramazon oyida tahajjudlar o'qiydi, duolar qiladi va boshqa qiladi, lekin gunohi kabira davom etyapti degani bu. Zulmi davom etyapti degani buni. Bu o'ziga o'zi zulm qiladi bu odam. Shuning uchun bir kun keladiki, hali odam pushaymon yeydi o'sha kunda, sizlar shunday bir kundan qo'rqinglarki, yosh bolachani qarri odam qilib qo'yadigan kundan qo'rqinglar. Yaj'alul wildana shiba. Ya'ni yosh bolalarni qarri odamga aylantirib qo'yadi. Umar ibn Abdulazizga sizni bu taqvo yo'liga o'tishligingizga sabab bo'lgan narsa nima deganda aytgan ekanlar, meni bir yosh g'ulomim bo'lardi, xizmatchim. Bir kuni uraman deb turib oldiga borib, shunday qo'limni ko'targan paytimda, siz bir kechasidan qo'rqing, ertasi kunduzi qiyomat bo'ladigan kechadan qo'rqing degan. Ittaqi laylan sabihatuhu yawmul qiyama degan. Ya'ni shunday kechaki tong otsa qiyomat bo'ldi degani. Ya'ni qiyomat kundan qo'rqing degani. Shu gapi menga ta'sir qildi. Shu tamoman men tashladim hamma ishni degan. Mana bu kunni agar eslaydigan bo'lsak, qiyomat kuni og'ir bu. Hech kim bir-biriga foyda bermaydi. Ya'ni bola o'zini otasiga foyda bera olmaydi va ota o'zining o'g'liga foyda bera olmaydi. Hamma o'zim deb qoladi. Mana shu kunlarda ehtimol shu Ramazonlarda tutgan ro'zalarimiz as qotib qolishligi mumkin. Bu ro'za mag'firat oyi, tavba oyi. Mana shu uchun shu oyga kirib kelyapmizmi? Taqvo hosil bo'lishligi uchun biz o'tgan narsalarni hammasini tashlashligimiz kerak. Va Qur'onni o'qishlikda tadabbur qilib, haligi yuqorida aytganimiz kabi niyatni hozirlab Qur'on o'qishlik kerak. Bu Qur'on xuddi Alloh taolo misolda aytgani kabi suvga o'xshatgani kabi qalblarni yuvadigan bir narsa. Qalblar yuviladi. Oyatlar, rahmat oyatlari o'tgan paytda Allohdan so'rab, azob oyatlari o'tgan paytda Alloh taolodan o'sha azobdan panoh tilab, Qur'onda o'tgan ummatlarda voqealari keladi. Nima bo'ldi o'sha Musa alayhisalom bilan Fir'avn voqealari va boshqa bir payg'ambarlarning voqealari keladi. U narsalar bizga qissa uchun, shunday vaqtichoqlik uchun aytilgan narsa emas bu.
Bundan biz kalbimiz yuvulish kerak o'sha narsadan. Tazakkur bo'lishligi uchun, eslatma olishligi uchun. Zikro. Qur'onni Alloh taolo zikro degani, ya'ni eslatma. Banda nasihat, bu eslatma, zikro, tazakkur degani, masalan bir safarga chiqayotgan bo'lsak, keyin men sizni oldingizga borgan paytimda siz olgan narsani qo'lingizdagini ko'rsam, men ham esim keladi. Men olmabman bu narsani, sizni qo'lingizdagini ko'rib esimga keldi. Ana bu tazakkur degani. Qur'ondagi narsalarni ham qissalarni o'qigan paytda bizda bor bo'lgan gunohlar o'tib qolishligi mumkin o'shanda. Bani Isroilni hila nayranglari o'tadi. Shanba kuni ularni baliq ovlamanglar deganda qancha hila nayrang qilganliklari o'tadi. O'sha narsalar bizga panda nasihat bo'lishlik kerak. O'zimizni o'zimiz aldab yurmaylik, shariatda biz yuribmiz. Alhamdulillah o'qildik, bu qildik deb turib, adolat tarozisi bilan qo'yib turib, o'zini o'zi hisob kitob qilishlik kerak odam. Bugun hisob kitob qilishligingiz oson o'zingizda. Ertaga vaqt kech bo'ladi. Qancha uxlagan odamlar bor, ertalab qaytib o'rnidan turmaydi. Yo ertalab o'rnidan turgan odamlar bor, qaytib joyiga qaytib bormaydi. Balkim qancha kishilarda hozir farishtalar ularni kafanlarini pichib turgan bo'lishligi mumkin. Bu narsa haq bo'lgan narsa hammamiz uchun. Umr qisqa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlari kabi, meni ummatimni umri 60 yosh bilan 70 yoshni o'rtasida dedilar. 60 yosh bilan 70 yosh bu qisqa umr bu. Agar 8 soatdan uxlasak 20 yilni uyquga chiqarib tashlang. Yoshlik davrlarimiz bo'ladi, 15 yil yoshlik davriga ajrating. Agar shu hamma qilgan narsalarimizni ajratsak, foydali vaqtimiz bir necha sanoqli yillar qoladi. Sanoqli yillar, lekin mana shu yillarga Alloh taolo baraka beradi. Mana shulardan biri Ramazon oyi. Bu oyda savoblarni ko'p qilib qolsak, bu oyda Laylatul Qadr bor. Bu Laylatul Qadr Allohning shahodati bilan aytilgan 1000 oydan yaxshidir. Laylatul Qadri khayrun min alf shahr. Laylatul Qadr 1000 oydan ko'ra yaxshi deyilgan. Ana shu Laylatul Qadrda g'aflatda qolmaylik bir kecha. Lekin bu kecha qachonligi aytilmagan. Har xil rivoyatlar kelgan. Agar ba'zi rivoyatlar 27-sida degan rivoyat ko'proq rojih bo'lib kelgan bo'lsa ham, u ham aniq shu deyilmagan. Ramazonda demak bu kechalar bor, bu barakali kecha. Mana shu kechalarda ibodat qilaylik, g'aflatda qolmaylik. Namoz o'qib, Qur'on o'qib, Allohdan so'rab, tavba qilib, qancha yaxshilik bo'lsa, amali solih bo'lsa, mana shunda qilib qolaylik, ehtimol Alloh taolo bizning gunohlarimizni kechirar. Keyin biz hozir aytganimiz gunohi kabiradan tiyilish kerak dedik. Gunohi kabiradan tiyilishlik mag'firat qilinishligini sabablardan biri ekan. Gunohlarni mag'firat qilinishligini shartlardan biri gunoh kabiradan tiyilishlik. Gunoh kabira bu nima bu? Gunohi kabira ya'ni Imom Qurtubiy rahimahulloh shu kabiralar to'g'risida gapirganlarda aytgan ekanlarki, gunohi kabira degani bunga kitob va sunnatda, Qur'on yoki sunnatda mana shu gunohi kabira deb aytilgan gunoh bo'ladi. Masalan, hadislarda hozir tarjimalari chiqqan, Qur'on tarjimasi chiqdi. Ko'proq hadisda keladi bu. Mana shu ish kabiradan deb keladi. Masalan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Min akbaril kaba'ir an yal'ana ar-rajulu walidayhi." Ya'ni eng gunohi kabirani kattasi kishi o'zini ota-onasini la'natlashligi. Sahobalar so'rashdi-ki, Rasululloh, kishi qanday o'zini ota-onasini o'zi la'natlaydi? Deganda aytdilarki, boshqa bir odamni ota-onasini la'natlaydi, keyin u bunga javob qaytaradi. Ya'ni o'zini ota-onasiga bo'lgan la'natni o'zi sotib oldi bu odam. Mana bu gunohi kabiradan bu. Yoki Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda keladi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, eng gunohning kattasi bu Allohga shirk keltirishlik. Bu ham o'sha min akbaril kaba'ir al-ishroku billah. Va ota-onaga oq bo'lishlik va keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yonboshlab turgandilar, turib o'tirib oldilardan keyin yolg'on guvoh berishlik, yolg'on guvoh berishlik, yolg'on guvoh berishlik, takror aytaverdilar, hatto sahobalar Rasululloh bas qilsalar bo'lardi deb qoldik degan. Ya'ni yolg'on guvoh berishlik bu gunohi kabiralardan. Agar kimda kim bir mu'min birodarini haqiga yolg'on guvoh berib, yana berib turib, davom etib turayotgan bo'lsa, mu'min birodarlarni orqasidan uni aybini izlab yurgan bo'lsa, bu odam mag'firatdan umid qilib o'tirishligi qiyin bo'ladi. Bu fursat o'tib ketib qoladi bu odamdan. O'sha uchun shu zahoti bunaqangi gunohlardan tiyilishlik kerak.
Ya'ni Qur'onda yoki sunnatda bu gunohi kabira deb aytilgan gunohlar gunoh kabira. Yoki bo'lmasa bu gunohga gunohi kabira deb aytiladigan yana bir turi, unga shariatda bir hududlar belgilangan bo'ladi, jazolar. Masalan, o'g'irlagan odamning qo'lini kesishligi o'rni, zinokorga bo'ladigan jazo, tuhmatchiga bo'ladigan jazo Qur'onda, sunnatda o'sha jazolar aytilgan. Qaysiki gunohga shariatda bir hudud, ya'ni bir belgilangan jazo keldimi, bilinki o'sha gunoh kabira degan. Bu misoli juda ham ko'p oyatlarda, masalan, as-sariq va as-sariqatu faqta'u aydiyahuma, yoki zinokor to'g'risida o'g'ri erkak o'g'ri ayolni qo'lini kesinglar degan Alloh taolo. Demak, bilamizki, mana shu o'g'irlik qilishlik gunoh kabira ekan. O'g'irlik qilishlik deganda, demak, uni turi ko'p o'g'irlikdan. Albatta, bir shaxsni cho'ntagidan olinayotgan narsa ham o'g'irlik. Lekin jamoatni narsasini o'g'irlab turish ham o'g'irlik bo'ladi. Va hokazo. Demak, o'g'irligi davom etib turayotgan odam bo'layotgan bo'lsa, bu ishdan to'xtab bu oyga kirib kelishlik kerak bo'ladi. Mag'firatdan modomiki umidimiz bormi? Shu narsadan to'xtaylik, Alloh taolodan so'raylikki, o'zi tavfiq bersin shu to'xtashlikka. Va yana do'zax bilan qo'rqitilgan ishlar. Ya'ni uni qilsa do'zax bo'ladi bunga deb qo'rqitilgan ishlar, bu gunoh kabiradan bo'ladi. Ya'ni hadisda, oyatlarda keladiki, shuni qilsa do'zax bo'ladi deb. Masalan, muttafaq alayhi hadisda, Buxoriy va Muslim chiqargan hadis: "Man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar." Kim menga agar qasddan bilib yolg'on gapirsa, yolg'on to'qisa, ya'ni Rasulullohning nomiga yolg'on gapirishlik. Rasulullohning nomidan gapirishlik. Rasululloh aytmagan gapni aytdi deyishlik. O'sha uchun ham muhaddislar hadislarni aytishlikdan tiyilib qolgan. Sahobalar hatto Rasulullohning mana shu hadislardan keyin hadis aytishlikdan tiyilib qolgan, qo'rqib qolgan. Rasulullohning nomidan men Rasululloh aytmagan gapni aytib qo'ymaydim. Agar kimda kim meni nomimdan yolg'on gapiradigan bo'lsa, joyini do'zaxdan olsin deganlar. Demak, buni bilamizki, mana shu hadisdan Rasulullohning nomiga yolg'on gapirishlik, Allohning nomiga yolg'on gapirishlik, bu eng katta gunohlarning kattasi. Hattoki shirkdan ham katta. O'zi eng katta gunoh shirk. Lekin Allohning nomiga yolg'on gapirishlik bu shirkdan ham katta deganligimiz, chunki bu ishda shirk ham bor va ziyoda amal ham bor. Robbul alaminga o'zini tenglashtirishlik bor. Alloh aytmagan gapni aytdi deyishlik. Bu uchun ulam, ilmliman degan, muftiyman degan kishilar bu narsada juda qattiq ehtiyot bo'lishlik kerak bo'ladi. Fatvo beradigan odamlar, halol haromni gapiradigan odamlar, mana u halol, mana u harom degan odamlar kimni nomidan yolg'on gapiryapti? Va la taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hada halalun va hada harom litaftaru ala allohil kadhib innal ladina yaftaruna ala allohil kadhib la yuflihun. Ya'ni Allohning nomiga yolg'on to'qigan odamlar najot topmaydi. Sizlar tillaring bilan o'zlaringcha o'zlaring mana u halol, mana u harom deb gapiravermanglar. Bu odam najot topmaydi. Allohning nomiga yolg'on gapirgan odam hech najot topmaydi, deyapti. Demak, Allohning nomiga mana shunaqangi hadislarda, oyatlarda keladiki, u do'zax bilan qo'rqitilgan amallar bor. Do'zax bilan qo'rqitilgan yoki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, meni ikki kishi kelib turib, shu kechada meni sayr qildirdi deganlar. Ya'ni Mikoil bilan Jibril, uzun hadis. O'shanda men bir anhorni oldiga bordim. Anhorni oldiga borsam, anhorda qondan bo'lgan bir anhor ekan, ichida bir kishi suzib yuribdi qonni ichida. Chiqaman deb turib, haligi suvni chekkasiga kelsa, qirg'og'iga kelsa, qirg'oqda bir kishi turibdi-da, og'zini ochib bir tosh tiqib yuboradi, yana ichkariga kirib ketadi haligi odam. Keyin mana shu kim bu deb so'raganimda, farishtalar menga aytishdiki, bu ribo yeydigan odam deganlar. Ribo yeydigan odamni mana shu do'zaxda qondan bo'lgan anhor ichida yurganligini Alloh taolo aytayapti. Demak, mana shundan bilamizki, bu gunohi kabiradan bu. Ribo bilan shug'ullanib turgan odamlar mana shu hozirdan mana shu ishdan to'xtash kerak. Agar to'xtamasa, demak, davom etyapti bu degani. Yoki ba'zi bir amallar bo'ladiki, shariatda unga qattiq tahdid qilingan. Hozir biz ba'zi bir bitta ikkita misollar keltirib o'tamiz. Keyin biz bu oy davomida agar Qur'on o'qisak, hadislar o'qisak, o'shanda shu kelib qolsa shunaqangi oyatlar, bilingki bu gunohi kabira bo'ladi bu.
La yettehidil mu'minunel kafirine evliya'a min dunil mu'minin. Ve men yef'al zalike feleyse minallahi fi şey. Mu'minler kafirlerini özlerine dost tutamasın. Mu'min kalıp özüge kafirini dost tutmayın. O kafir Allah'ın düşmanı o. Mu'min eğer sizge közüge bir biçara bu kurunsa hem, kolu da pülü bulmasa hem, koldan işkimeydi deyip oylasayız hem, siz bilmeyiz ki ihtimal siz şu sebeple hırslanıp dururken bu çizem mümkün. Resulullah'ın aldığı bir kişi ki bozunu akasından şikayet kıyken akam işlemeye yatadı fakat de. İşlemeye yatadı. O zayıf kişi bugün. Şunda Resulullah ettiler ki لَعَلَّكَ تُرْزَقُ بِهِ İhtimal sen şu sebeple hırslanıp dururkendir sen. Şu zayıflar sebeple senge rızk gelip dururkendir. Seni uzun ne o baka yaptı uz aslında. Uzun rızk Allah'ın koludaki neresi bu? Rızk Allah'ın kolundaki neresi? O şey için mümin kişinin zayıf senep, kafirlerini sizler özlerine dost tutmayalar, her kança sizlerdi közlerine kette korunsa hem. Kim eğer şu iştikal ediken olsa, o Allah'tan hiçbir yakınlığı yok, Allah'tan uzak adamı. Feleyse minallahi fi şey. Hiç neresi de Allah'tan mez. Ne dostlikte, ne yardımda, ne duasını icabat kılıçlik, ne yardım bir şey, hiç neresi de mez. Bana bundan biliyoruz ki, kafirlerini dost tutuşluk, müminler kalıp kafirlerini dost tutuşluk, bu yaman narsayken. Ya ki men gashana feleyse minna hadiste. Kim bizi alledigen bosa o bizden mesledir. Demek mana bu yam günahı kabirelerden bulan. Biz bu narsalarda ne gayet yapmız? Mağfirat oyge kirkili yapmız. Mağfirat kılınışligimiz için tavba kılışligimiz gerek ve günah kabirelerde teşleştigimiz gereken. Bu için günah kabirelerini biz bilişligimiz gerek. İmam Zahabi Rahimahullah'ın kebair kitapları var. Günah-ı kebireler etilingen. Ve mene şunda günah-ı kebireler etilingen. Bu kitap tercüme hem kılingen iken. Özbek diliğe tercüme hem kılingen. Hiç bu mesele, hiç bu mesele şu kitapta alıp mundaricasını bir okup koruyun. Arap dilini bilgen talib-i ilimler elbette o kitapta okup okuş gerek. Çünkü o narsa, yaman narsalar demeykenliğini bilse, yaman demeykenliğini bilse o şenden saklanadı odan. Yani men yomonlikni bildim. Nima uchun? O'sha narsadan saqlanishlik uchun. Gunoh kabi o'sha o'zbekchasini olib ichmasa bir mundarijasini o'qib qaralsa ham qani shu gunohlardan qaysisi menda bor ekan? Masalan, g'ibat qilishlik gunohni kabiramimi, gunoh kabira emasmi? G'ibat qilishlik kim bilmaydi shuni gunoh kabira emas ekanligini. Gunoh kabira ekanligini. G'ibat qilishlik Alloh taolo Qur'onda g'ibatni qanday sifatlagan? Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayta. Sizlarda bittalaring o'zini birodarini o'lgan holatda go'shini yeyishlikni yaxshi ko'radimi? Fakarihtumuhu. Sizlar buni yomon ko'rasizlar. Demak, shunday ekan taqvo qilinglar, Allohdan qo'rqinglar. Siz o'zimiz amal ozgina amal qilamiz. Shu qilgan amalimizni ham birovga berib, uni kelib, unisi kelib olib ketsa, bunisi kelib olib ketsa, xuddiki Rasululloh aytganlari kabi muflisni hadisini eshitgansizlar. Atadruna manil muflis? Rasululloh aytlarki, bilasizlarmi muflis kimligini? Sahabalar eski muflis degani bu, yani işi bankrotga uchragan, bütün dirham dinardan ajralgan odam deyishdi. Shunda Rasululloh aytdilarki, yo'q, muflis degani qiyomat kunida kelganda, u qiyomat kunida ya'ti yawmal qiyamati bis salati va zakati va hajj. Qiyomat kunida u odam namoz bilan, zakot bilan, haj bilan keladi. Xuddi shu joyda Ibn Abdulbar shu hadisni sharhida aytgan ekanki, demak bu odamni o'qigan namozi, tutgan ro'zalari, zakotlari, hajlari qabul bo'lgan. Qiyomat kuni keladi u deyapti. Qiyomat kuni shu bilan keladi deganligi qabul bo'lgan amallari bo'ladi uni. Lekin qiyomat kunda hisob kitobga kelganda, mana odamni so'kkan, mana odamni urgan, buni molini yegan, buni g'ibat qilgan, unisi keladi o'zini haqqini olib ketadi, bunisi keladi o'zini haqqini olib ketadi. Keyin haqlarni oluvchilar ko'p, bunda hasanotlari tugaydi bu odam. Keyin Alloh taolo aytar ekanki, hasanotlarni o'rniga bular sayyiatlardan, yomonliklardan tashlab ketadi. Keyin qarasa, hasanotlarni o'rnida katta bir tog'day sayyiatlar yig'ilgan bo'ladi. U odam buyuriladi, do'zaxga tashlanadi degan. Mana shu odam muflis. Kim xohlaydi shunday bo'lishligini? Ozginagina amal qilib turib, shu amalni birovga berishni xohlaysizmi? Odam kimni g'ibat qiladi o'zi aslida? Yomon ko'rgan odamini g'ibat qiladi. Bilingki, siz g'ibat qilayotgan odam sizni hasanotingizni ertaga olib ketadi. Yomon ko'rsangiz, yana ham g'ibat qilmasligingiz kerak bo'ladi endi buni. Aslida agar mantiq bilan o'ylaganda. Mana bu narsa har birimizda, ko'pchilik odamlarda bor bo'lgan illat bu.
Men avvalambor buni o'zimga va eshitib turgan hammamizga bir nasihat qilib aytamanki, bu ishdan qanday bo'lsa ham to'xtashligimiz kerak. Modomiki gunohlarimiz mag'firat bo'lishligini xohlaymizmi? Hammamiz xohlaymiz. Alloh taolo gunohlarimizni kechirsin, tavbalarimizni qabul qilsin. O'shani sharti gunohi kabiralardan tavba qilib kirib borishligimiz kerak. Demak, biz uchun yana bir takror mana shu gunohi kabiralar kitoblarini olib turib o'qib, shuni hech bo'lmasa mo'n darajasini bir ko'rib chiqaylik. Agar buni o'zi asli tafsiloti bilan o'qishligimiz kerak. Gunoh kabiralar nima? To'g'ri bilamiz, zino yomonligini hammamiz bilamiz. O'g'irlik yomon, yolg'on gapirishlik yomon, odam o'ldirishlik yomon. Odam o'ldirishlik masalan qancha katta gunoh bu? Odam bo'lib ham o'sha o'ldirilayotgan odam mo'min bo'lsa, erta qiyomat kuni qanday odam javob beradi bu narsalarga? Mana shu gunohlardan odam tiyilishligi kerak. Shu uchun biz gunoh kabiralarni bir sirini bilib o'tishligimiz kerak. Alloh taolo bu oyda hammamizga baraka bersin. Gunohlarimizni kechirsin. Alloh taolo o'zi xohlaganday roza tutishlikni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Bu oy yana takror aytamiz, bu oy taqvo oyi. Taqvo hosil bo'lishlik uchun harakat qilaylik. O'sha uchun biz hozirgi aytgan narsalar bu hali bir boshlang'ich asllar bular. Tavba qilishlik, gunohi kabirani tashlashlik, bular bir kirish qismi bu. Tafsilotiga kirgandan keyin Qur'on o'qishlikka kelayotgan bo'lsak, hech bo'lmasa harakat qilib bir marta Qur'onni xatm qilishlikka harakat qilaylik. Qur'onni keyin o'qiganda ham maqsadimiz uni oxiriga yetib borishlik bo'lmasligi kerak. Oxiriga yetib borishlik bo'lmasligi kerak. U o'qiganda tadabbur bilan. Hozir aytganimizda Ibn Qayyim rahimahulloh aytganlaridek, Qur'on o'qiyotgan odam 5 ta narsani o'zini oldida hozirlab 5 ta narsa niyat qilishlik kerak dedi-ku. Ilm hosil bo'lishlik kerak, ajr bo'lishlik kerak, amal qilishlik o'ylash kerak. Uni ichidagi narsalarda tadabbur, tafakkur qilishlik kerak. Qiyomat kunida bizdan so'ramaydi, necha marta Qur'on o'qiding deb. Bu Qur'on qalblarga shifo bo'lishligi kerak. O'sha uchun buni ilmini o'rganishligimiz kerak. Alloh taolo hammamizga tavfiq bersin. Subhanakallohumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastag'firuka va natubu ilayk.